Voy, o'rtoqlar, qaranglar, повторni ko'pchilik so'rayotgandi. Звездный Небо ni kosmonavt ko'rinishidagini haqiqatdan zo'rini olib kelganmiz. Buni zo'r tomoni, o'rtoqlar, ko'rayotganinglardek ovoz chiqaradi. Undan tashqari, o'rtoqlar, ko'ryapsizlarmi? O'zini oyi bor, yulduzlari bor. Xohlovchilar uchun mana bunaqa, mana qaranglar. Va tug'lanib turishini ko'ryapsizlarmi? Buni zo'r tomoni, o'rtoqlar, xohlovchilar uchun mana o'chirib ham qo'ysanglar bo'ladi, oyi o'zini qo'yib qo'ysanglar ham bo'ladi. Ahamiyat berayotgan bo'lsanglar, o'rtoqlar, o'zini встроенный kolonkasi bor. Bemalol mana bunaqa звуковой effektlardan foydalanib, har xil, o'rtoqlar, ko'rayotganingizdek suvlar deysizlarmi, природа deysizlarmi yoki bunaqa chaqaloqlar uchun muzika deysizlarmi? Bu birinchi varianti bo'ladigan bo'lsa, o'rtoqlar, ikkinchi variantimiz, voy, gap yo'q, lekin mana buni qaranglar. Звездный Небо bilan ko'ryapsizlarmi? Ha, сиденье tushiringda. Qarang, необычный bo'lib turishini. Gap yo'q, lekin bor. O'rtoqlar, buni narxini qaranglar. Вообще bomba narxida 170 ming so'mga kolonkalini 230 ming so'm qilib beramiz. Buni, o'rtoqlar, ko'rayotganingizdek komplektda o'zini mana bunaqa встроенный pulti ham chiqadi. Bemalol дистанционный boshqarsanglar ham bo'ladi. O'chirib yoqish, яркость larini yoki lazerni o'chirib yoqib qo'ysanglar ham bo'g'iradi, ranglari ham o'zgaradi, ko'rasizlar. Xullas, o'rtoqlar, kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, O'zbekiston bo'ylab доставка miz bor. Ja bo'lmasa, Yangi Toshmidagi Apple Box do'koniga kelsanglar, чётко narxlarda qilib beramiz.